Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buniyel İslamu ala khamsin. İslam dini 5 asas üstüne bina kılınken. La ilahe illallah yani şehadet kelimesi, 5 vakit namazı ada kılış, Ramazan rozası tutuş, kadir bulsa zakat veriş ve yolga kadir bulsa hac kılıştık. Yani İslam'ın 5 erkanının biri zakat buladı. Zakat, maliyevi ibadet. Maliyevi ibadet. Aldınki şeriatlarını hem Allah Teala o'sha moliyaviy ibodat qilishga buyurgan ularga ham mol mulklaridan kambag'allarga nafaqa, sadaqa, ehson chiqarish buyurgan. Xuddi shuningdek oxir zamon ummatlariga ham sadaqani maxsus ko'rishini Alloh taolo farz qilib, buni zakot deb nomlab qo'yilgan. Zakot o'smoq ma'nolari bor, qo'rg'on ma'nolari bor. O'smoq degani zakat berganlik sababli kishining mol davlati yanada oshib boradi degani. Hassinu amvalakum biz zakat degan hadis bor. Mollaringni zakat bilan qo'rg'on qilib qo'yinglar, himoyalanglar degan hadis, ya'ni zakatni ado qilinsa, o'shaning barakatidan mol davlatlarga, boya boyliklarga talafotlar, har xil ofatlar yetmaydi. O'sha zakat berganligi o'sha mol uchun qo'rg'on bo'lib qoladi degani. Zakat beradigan kishi musulmon kishining zimmasiga lozim bo'ladi, balog'atga yetgan bo'lishi kerak va mol davlatga ega bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni sharti demak musulmon o'zi balog'atga yetgan, ya'ni shariat hukmlari zimmasiga qo'yilgan aqlli va mol davlati bor. Endi mol davlatini şartı 1 yıl aylangan bo'lishi kerak. Masalan, bu yil 37 million 500 ming deb belgilandi. O'tgan yili ham shu miqdorda puli bor edi, bu yil ham shu miqdorda puli bor. O'sha kishiga lozim bo'ladi. Agar bir kishi masalan Ramazon kelishidan 2 oy oldin shu 35 million pulga ega bo'lgan bo'lsa, uning zimmasiga zakat lozim bo'ldi. Lekin ada qilishlik uchun 1 yil aylanish haqqi bor. Ada qilish uchun, bajarish uchun. Masalan, bir kishi balog'atga yetdi soat 11'da. Unga bir yigit soat 11'da balog'atga yetdi, unga namoz o'qish zimmasiga farz bo'ldi. Lekin namoz ada qilish uchun peshinda vaqt kirish kerak. Ya'ni masalan, 1 oy oldin Ramazon yoki 2 oy oldin shu zakat miqdorchi puliga ega bo'ldi, uni berishlik uchun 1 yil aylanish kerak. Agarda 1 yil aylanmasdan beraman desa ham bo'laveradi. Endi zakatni 1 yil aylanganda beradi, Ramazonda berganligi savobi ko'proq bo'lganligi uchun hamda adashib ketmaslik uchun. Sababi masalan har yili bitta, hozir mart oyi bo'lsa, mart oyini belgilab qo'ysa, 30 yilda, 33 yilda 1 yil, bir oy, ya'ni 1 yilda zakat qolib ketadi. Chunki shamsiy yili bilan qamariy yilini 33 yilda 1 yilga farq qiladi. O'shaning uchun ham Ramazon oyi savobi ko'p, hamda har doim yo'qolmaydi, necha yil o'tsa ham o'sha oyda berilaveradi degan ma'noda. Keyingisi Ramazonda o'sha mana roza tutib, kunduzlar ichmaymiz, yemaymiz, ochlik och bo'lgan kishilarni ham his qilamiz. Ya'ni zakotni ado qilishimiz ham yengilroq bo'ladi. O'sha och bo'lgan kishilarga beraylik, yordam bo'lsin deganda yengilroq bo'ladi. Demak, mol davlati 1 yil aylangan bo'lishi kerak. 1 yil aylangandan keyin ado qiladi. Agar 1 yil aylanishdan oldin bersa ham bo'laveradi. Masalan, 2 oy oldin qodir bo'ldi, Ramazonda berdi, keyingi yil yana Ramazonda, keyingi yil Ramazonda berib boraveradi. Har vaqtda. Endi mol davlati ichida hojat asliyalari bor. Masalan, o'zi minib yuradigan ulov bor, uni minishni olgan undan bermaydi. Yoki masalan, ena bola sigiri bor, masalan, uni sog'ib ichadi, undan bermaydi. Yashaydigan uyi bor, undan bermaydi. Endi ochiqcha masalan bir mashina olib qo'ygan, yoki mol qo'y olgan, yoki bir uy olgan, sotish maqsadida olgan. Narxini oshirib sataman, yoki ozgina ushlab turib sataman, arzon chiqqat olay, qimmatroq sataman degan niyatda olgan bo'lsa, bulardan zakat beradi. Ya'ni o'shining o'zini hojati uchun bo'lgan narsadan zakat bermaydi. Uyimidi, yoki ulovimidi, yoki bir foydalanadigan hayvonlarimi, kiyimlarimi undan bermaydi. Endi sotish maqsadida oladigan bo'lsa, undan beradi.
satış maksadı oladigan bo'lsa. O'shaning uchun bitta biladigan narsa, olgan narsani olayotgandagi niyatiga bog'liq. Olgandagi, olayotgan vaqtdagi niyati agar sotish bo'lsa, o'sha narsadan zakot beriladi. Agar bir kishi olayotganda sotish emas, o'zi foydalanish uchun olgan edi, keyin sotish niyat qilib qoldi, sotgandan keyin pulni hisoblab beradi. O'shaning uchun zakotda demak, o'zimizda turgan mol davlat hisoblanadi. Masalan, tijoratchi bor, tijoratchining do'kondagi mol davlati, keyin boshqalar undan qarz, qarzlarni yig'adi. Endi kimlarga qarz berish kerak, qarzdan ayirib tashlaydi. O'sha hammasidan keyin chiqaradi zakotini. Masalan, bir kishining 100 millionlik tovari bor do'konida, boshqalarga 50 million boshqalar undan qarz, 150 million bo'ladimi? Keyin u ham Toshkentdan olib kiradi, Toshkentdan qarz hisoblasa 70 million. Demak, 80 milliondan zakot chiqaradi degan bo'ladi. Ya'ni umumiy mol hisoblanadi. Endi o'sha tijoratdagi moli bu, agar yana bir uyimidi yoki ulovimidi sotish maqsadida olib qo'ygan bo'lsa, uni qo'shadi. O'zi foydalanish uchun olgan bo'lsa, qo'shmaydi. Demak, zakot beradigan kishi musulmon bo'lish kerak, mulk egasi bo'lish kerak. Bir yil aylanish kerak va sotish niyatidagi tovar bo'lish kerak. Endi berishdagi bitta sharti bor. Berishda o'sha molni ajratganda zakot deb niyat qilish kerak. O'zi niyat qilsa bo'ladi. Yoki berayotganda meni zakotim deb bersam bo'laveradi. Kambag'alga beryapti, meni zakotim deb bersam bo'laveradi. Berishning bitta eng muhim biladigan joyi o'sha kishiga mulk qilib berish kerak. Masalan, men kelib 10 million zakotimni 10 kishiga shu sizlarga desam bo'lmaydi. Har biriga 1 milliondan berib, bu sizniki desam bo'ladi. Chunki sizlar xohlaganlaringiz desam, unda biriga mulk qilgan bo'lmayman. Hammaniki bo'lib qoladi, ega qilib berish kerak, umumiy qilib. Mana shu sizga 1 million deb berishim kerak, uniki bo'ladi, boshqa birov olmaydi. Ya'ni berishdagi sharti mulk qilib berish kerak. O'shaning uchun masalan bir qurilish bo'lyapti, yo'l masalan sozlanyapti, unga ishlatsa zakot bo'lmaydi. Chunki mulk qilib bergan bo'lmaydi. Yoki shuning uchun bir zaruratga bo'lmaydi, bir kishiga ishlatishga huquqi bor qilib berish kerak. Olgan kambag'al o'zi ishlata oladigan bo'lish kerak, xohlagan joyiga. Ya'ni mulk qilib berish kerak degan. Berishdagi sharti shu ikkita shart bor, bir niyat qiladi, ikkinchisi o'sha 40dan birini chiqarib beradi. Endi bu Alloh taolaning buyrug'i, Alloh taolo Qur'oni Karimda 27 o'rinda aqimus va aqimus sala va atuz zakat namozni bino qilinglar, zakotni beringlar deb buyurgan Alloh taolo. Qarang, Parvardigor olam Qur'onda namozni to'liq to'kis ado qilishga, uni o'qishga buyurib, orqasidan zakotni beringlar degan. Ya'ni bu namoz kabi ulug' ibodat ekanligiga dalolat qiladi. Biri yana ba'zi ulamolar hattoki zakotni ado qilmasa namoz ham to'liq to'kis qabul bo'lmaydi degan ijtihodni ham qilganlar. Chunki ikkalasi birga kelganligi uchun, birga kelganligi uchun ana. 27 o'rnida o'sha zakot kalimasi namoz kalimasi bilan birga zikr qilingan.